Assalomu alaykum, xayrli kech barchaga. Manzilimiz aniq. Toshkent telekanalida gap chiqdi tokshousi va biz jonli efirdamiz. Lekin nima uchundir bugun Jasur biroz kech qolyaptilar. Mayli, unga qadar esa boshlab turamiz. Barcha mehmonlarimiz joy-joyda, bugun hech kim kech qolmagan va nihoyat uzoqdan ko'rib turibman. Jasur, marhamat. Yetib keldingiz axira. Unda odatingiz yo'q edi-ku? Bo'lsa bo'lardi-ku, shuni, to'g'rimi? 30 saniye kutursa bo'lardi. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlarda mashhurman. Bazı mehmonga bordim-da. Albatta studiyamiz mehmonlari assalomu alaykum barcha-barchaga. Hurmatli yurtdoshlar, sizga ham assalomu alaykum deymiz. Bugun ajoyib mavzu yuzasidan gaplashamiz. Juda ham zo'r mavzu. Bekorga sizga menimcha taalluqli bo'lgan jonli efirni biroz desak adashmagan bo'laman, biroz chetga surib, mehmondorchilikka borib va ushlanib qolgan Jasurbek va nihoyat studiyamizga kirib keldilar. Endi bitta maqol bor ekan, ovqatni boshlab yesang oxirigacha yeyish kerak, bo'lmasa yaxshilikka bo'lmaydi, uvol bo'ladi deyishganida shu oxirigacha yeb qo'ydi, biroz kech qolib ketdik. Bilmadingizmi, mana qora ko'ylak kiyib olganman. Qora ko'ylak kiyishimning ham asl sababi meni mehmonga borishim. Chunki mehmonga borganda ba pala-parti ovqatlanasiz, tezroq ovqat yeb qo'yish uchun o'sha paytda ko'ylagingiz oq bo'ladigan bo'lsa, biroz xijolatchilik bo'lib qolishi mumkin, kir bo'lib qolishi, nimalardir yuqib qolishi mumkin. Shuning uchun qora ko'ylak kiyiladi odatda choyxonalarda. Ana xolos, mehmonga boradigan erkaklarning ba'zi bir erkaklarning o'ziga yarasha qonun qoidalari bor ekan, hattoki kiyimlarini kiyishlarida ham. Albatta, mana bu cho'ntak debda qoshiq bo'ladi, buni silibdi, yelka bo'ladi. Ana shunaqa bo'ladi. Mehmondorchilik bo'lib yurish. Juda ham yaxshi. Keling, sizning mehmondorchiligingiz haqida birozdan so'ng gaplashsak, hozir esa bizda ovozli murojaat bor, birgalikda haqida gapirib bermoqchi edim. Mayli, ovozli murojaatdan keyin. Marhamat. Birgalikda tinglaymiz, marhamat. Assalomu alaykum azizlar. Mana shu ko'rsatuvingizni men anchadan buyon kuzatib boraman. Juda yaxshi mavzularni ko'tarasiz. O'zimizga kerakli bo'lgan ba'zi bir jumboqli masalalarni hal qilishda yordam berib turibsiz, rahmat. Men ham siz bilan o'zim hayotimda bo'lgan, bo'layotgan bir jumboqni, bir masalani sizlar bilan o'rtoqlashib va siz haqida shuni hal qilishga bugun qaror qildim. Men Surxondaryo viloyatining Oltinsoy tumanidan Barnoxon bo'laman. 40 yildan oshdi Toshkent shahrida oilam bilan yashayman. Mana shu yillar mobaynida bizni qarindosh urug'larimiz, aka-ukalar, ujigarlar Toshkentga nima ikki yumush bilan kelsa, albatta biznikiga qo'nishadi. Yaxshi, albatta bularni yaxshi kutib olamiz, mehmon qilamiz, ko'ngillariga qaraymiz, qo'limizdan kelsa yordamimizni ayamaymiz. Lekin bilasizmi, ba'zan shunchalar bir chegaradan chiqib ketishadiki, o'zlari qolib qarindosh urug'larimi, qo'ni-qo'shnisimi yo qayin bo'yinlarini ham boshlab kelishadi. Oldinlari farzandlari edi, endi navaralariga o'tishdi. Navaralarini ham jo'natishadi. Mayli, qo'limizdan kelgancha yo'q demaymiz, o'sha bir-birdan nonimizni, ovqatimizni baham ko'ramiz. Lekin endi yoshimiz o'tgan sayin to'g'risi juda malol kelar ekan. Odam ba'zan tinchlikni xohlab qolar ekansiz. Vaqtida shu ibodatlaringizni qilgingiz kelar ekan, vaqtida ovqatingizni yeb, tinchgina o'sha kitobingizni o'qib, navaralaringiz bilan o'tirgingiz kelar ekan. Lekin bular hech buni tushunishmaydi. Kelaverishadi. Bunisi kelaveradi, doktorga keldim, palon bir yumush bilan keldim, o'qish bilan keldim, mamnaqa masalamga yordam beringlar. Mayli, qo'limizdan kelgancha yordam qilardik. Men shu paytgacha hech narsa demay hammasiga ko'nib, hatto farzandlarimni ham doim yo'q, mayli qo'yaver bolam, mehmon atoyi xudo deb nuqul bularga ham nasihat qilib, yaxshi kutib olib, yaxshi jo'natardim. Oxirgi bir bo'lgan voqea mana juda ham bir yomon bir ahvolga, yomon bir ta'sirlantirib qo'ydi. Yilda, oyda o'zi ko'p bormaymiz, oyda yilda bir borganda
shunaqangi bir nosamimiy, shunaqangi bir beetiborlik bilan bularni kutib olishi va beetiborlik bilan bularni jo'natishi shuncha qilgan yaxshiliklarimizga, yaxshi bir haligi muomlalarimizga bularni qilayotgan xatti-harakati nihoyatda ko'nglimni ranjitdi. Va o'zimga o'zim savol berdim. Nima biz shaharda yashab gunohkormizmi? Duhoyim bularni faqat kutib olib, kuzatib, hali unisi, hali bunisi. Hattoki bilasizmi? Katta o'g'limni eslayman, onajon biror marta o'zimiz oilaviy dasturxon atrofida o'tirmaganmiz. Doim kimdir bo'lgan, doim uyimizda mehmon bo'lgan. Doim kimnidir tashvishi bilan yelib yugurgansiz. Doim o'sha topgan pullaringizni yarimini shularga sarflagansiz degan gaplari hech esimdan chiqmaydi. Hozirgacha aytadi, onajon yoshingiz endi bir joyga borib qoldi. Shartmas bularni hammasini ko'ngliga qarashingiz, bularni hammasini muammosi bilan yurishingiz shartmas deydi. Lekin baribir yuz amri issiq, ko'z ko'zga tushganda noqulay ahvolga tushib, yana Alloh aytganku, mehmon atoyi Xudo. Mayli ki shu xo'jayinim hurmatlari uchun yo mana farzandlarimni kelajakda shular bilan ish qilib qarindosh rishtalarini bog'lashi uchun ham deymizda yana o'shalarni bir muammosiga yana sho'ng'ib ketaman. Shu narsalar menga zarilmi? Nega tushunishmaydi odamlar? Sizlardan iltimos qilardim. Bizga o'xshaganlar juda ko'p. Shu muammolarni hal qilib bersangiz, buni qanaqa darajasi qancha, qanchalik qilish kerak, siylay rahim ham qanchalik bo'ladi? Ovozli murojaatni barchamiz eshitdik va juda ko'pchilik juda ham bir diqqat bilan tinglashdi. O'zi o'zbek xalqiga yetadigan mehmondo'st xalq bo'lmasa kerak, to'g'rimi? Boradigan ham, mehmonni kutadigan ham menimcha o'zbeklardek bo'lmaydi. Keling bitta narsani sizdan so'ray, shaxsiy savol desa ham bo'ladi buni. Ayol fitrati bilan mana shu bizga murojaat yo'llagan opamizning nechi foiz so'zlariga siz ishondingiz va qanchadir qismini siz oshirilgan, bo'rttirilgan deb hisoblaysiz yoki 100% to'g'ri deb ishonasizmi shu gaplarga? Endi bilasizmi, aslida yon atrofimdagilardan, o'rtoqlarimdan deylik, juda ko'p mana shu gaplarni eshitib qolaman. Misol uchun o'zi viloyatlik, lekin Toshkentga ko'chib kelgan. Ana shu yerdan esa haqiqatan ham doktorga ko'rinaman yoki har kuni kelmas. Har kuni keladiganlari bor. Jasur, ishonasizmi? Lekin u o'rtog'imdan hech ham eshitmaganman, charchadim degan gaplarni eshitdim. Hali yosh, charchashga ulguradilar. Farida opa? Yo'q, keling Farida opadan eshitdik, chunki charchadim bunday nima deydi, har kuni mehmon kutishdan deganda yo'q, dedilar. Farida opa. Hay, qo'shni. Eshitdingizmi? Voy, nimani bo'lardi? Ano yangi ko'chib kelgan qo'shnimiz bor-ku? Yaqinda ko'chib kelgan. Ha. Mohiraxon. Ha, nima bo'pti? Shularga yana mehmon ketdi deng. Voy. O'zi kechagunda kelib ketishgandi, bir gala bo'lib. Tavba tavba, kelaverar ekanda, a? Nimaga qarayin, men hayron bo'lasiz, men o'rganib qoldim voy. Qachon qarmaysan, setkalarni ko'tarib olganmi? Bir palonlarni ko'tarib kirib ketishadi qatorlashib. Tavba qildim. Uni Mohiraxonni qiladigan ishi yo'qmi? Mehmon kutishdan boshqa. Shuni aytaman-da, yana ishlaydi u bechara. Ishga ketib, ishdan kelib, yana qachon ulguradi bu shuncha mehmonni kuzatishga? Shunga hayronman-da. Yana nima emish? Ular konsert ko'rgani kelibdi. İstiklal. Mehmonlarmi? Ha, mehmonjonlar. Nega qaray? Voy, bir avtobus qo'shni ko'rdingizmi? Yo'q, ko'rsam ko'rmayman. Endi o'sha Mohiraxon. Nuqul u yerdan chiqib o'tsa, "Voy, assalomu alaykum. Kechirasizlar, uyimda mehmonim bor" dedi. Ko'nglarim g'alati bo'lib ketdi, voy. Ay, zerikib ketdim, charchab ketdim deb aytgan. Men ishli odamman. Voy, xuddi hech charchamaganda har doim mehmon kelsa kutib olaman deydi. Menga qarang, shu mehmonlarni kutib olish uchun pulni bular qayerdan oladi? Voy, eri rejissyor bo'lib ishlaydi-ku teatrda. Nima bo'pti? Yaxshi topadi rejissyorlar. Qo'shni, bilmaysizmi? Shuning uchun ular mehmonni yaxshi ko'rar ekan. Mehmonjonlarda aylanay dedi-yu, mayli, aylanib o'rgil, yurarsan, to'g'rimi? Qo'shnijonlar, mehmon kelgan yaxshida. Voy, ko'nim ko'chasi. O'zi yuzga bitta odam kelib qolsa qo'shlaringiz chimirilib ketadi-yu. Mayli kelsin deysiz. Qo'ying, siz ham mana
Garam garam bop ketibdi. Zo'r uylarim tozaladim dedingizku, esingizdan chiqib qoldimi? Xo'p, men o'ynayotganim yo'q, boring. Bo'pti. Qoyil. Bu mehmon kelishi ayollar uchun yana bir qulaylik. Ular bemalol g'ibatlashishlari mumkin. Hattoki qo'shnilari bilan. Nima deydi, biroz vaqtini oladigan, bir mazza qilib gaplashadigan bir mavzuga aylanar ekan. Albatta bu bir necha yil avval qo'yilgan video filmda olingan. Biz shunda o'sha g'ibat qilib o'tiradigan qo'shnijonlarni o'ynaganmiz, to'g'rimi? Ikkita qo'shnilar kimiki qachon mehmon keldi, qachon ketdi, kimiki sovchi keldi, kimi qizi ajrashib ketdi, kimi o'g'li uchrashuvga chiqibdi, yoqtirmabdi. Hammasini shular bilib o'tiradigan, sovutga berib o'tiradigan g'ibatchi ayollarni o'ynagandik. Mehmonjonlarni aylanay degan Erkin Xushvaqt asari. Mahalla axborot agentligi. Albatta. Farida, o'zingiz mehmon kutishni yaxshi ko'rasizmi? Kech charchagan paytlaringiz bo'lganmi? Chunki teatrlarda bilamizki, kechki vaqtlarda ham nima deydi? Seanslar bo'ladi. Ha, tayyorgarlik ishlari va yana albatta, ba'zida bo'ladi. Mana Shamsxon opam biladilar. Biz teatr ko'proq safarlarda yuramiz. Safarlardan charchab kelganimizda shu kelishadi mehmonlar. Ba'zida haqiqatdan ham malol keladi. Uni tushuntira olmaysiz-da, biz safarda edi, yo'ldan keldik deb tushuntirishni iloji yo'q. Lekin ham kutib bo'lishadi. Lekin baribir ham o'zbekchilik bizani xalqimiz mehmondo'st xalq, baribir ham ochiq chehra bilan kutib olishga qo'ldan kelguncha harakat qilamiz, chunki biz bilamizki madaniyat odamlarimiz, shuning uchun mehmon kelganda baribir ham kulib turish kerak deb o'ylayman. Nima deysiz, Qamar opa? To'g'ri, hozir kechaning gaplariga javobdi. Har kuni uyga mehmon kelishi mumkin emas deb. Men o'zim xo'jayinim viloyatdan deb, men o'zi shaharlikman. Bilasizmi? Biri kelsa boshqasi bilmaydi uni kelganiga. Bir mahallani o'zida qancha qarindoshi bor. Biri kelsa biri ketadi. Endi orasida bir kun, ikki kun bo'lishi mumkin. Biri biriga ulanib ketadi. Boshida men rosa xafa bo'lardim. Voyey, bularni oxiri bo'ladimi yo'qmi deb. Endi hozir ko'p gapiryapmiz, albatta. Menga shunda oyimni aytuvdilar: "Jonim qizim, mehmon kelsa rizq nasibasi bilan keladi. Uyingga kelsa xursand bo'lgin" deb keyin payg'ambarimizni bir gaplarini aytganlar. Sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz aytgan ekanlar. Bittasini nuqul mehmon keladi deb nolvurarkan edi. Keyin endi oyimlarni gaplari endi hali u nimani rivoyat qilman eshitganim yo'q, lekin bor ekan. Shunda payg'ambarimiz aytgan ekan: "Kelgan mehmonni ketayotganda orqasidan ketayotgan narsani ko'rganmisandirkan-da?" Yo'q desa, o'sha kelgan mehmon shu uyga mehmon bo'lib kelgan odam uydagi butun g'aflatlarni, har eng yomon illatlarni o'zi bilan olib ketadigan orqasidan, uni sizlar ko'rmaysizlar dedi. Shuning uchun qancha mehmon kelsa, shuncha uyda yengillik bo'lar ekan, keyin rizq nasibi to'lib ketar ekan. Hozir o'rganib qolganman. Qaysi tomondan farishta keladi deydi. Yo, faqat pochta tomondan keladi. Mani-ku Toshkentda-ku. Mayli, kelishar baribir. Yo, kelishadi, kelgan bilan o'tiradi bir so'z. Ularni kelgan baribir sizga bilinmaydi. Jasur, o'zlari mehmondorchilikdan bular o'zlari borishni yaxshi ko'radilar, to'ppa to'g'ri mehmonga. Lekin Umar akamiki kelsa charchadim deganlarni eshitganman. Haqiqatan. Sotildi. Yo, endi bilasizmi, qanaqa chaymay, Xudoga shukr, xo'jayinimiz shuncha qarindosh urug'lari, biz aka 8 ta o'simiz. Uchta opasi qaynsinglim bor, lekin boshida to'g'ri aytaman, lekin endi ha, ilohim kelsin, kelsin ilohim, mana hozir o'rganganman, kelmasa g'ashim keladi, lekin charchadim endi. Ishdan keyin albatta charchaysiz, man ulan kelyapti deb emas. Inson nima uchun charchaydi, ya'ni ayol kishi nima uchun charchashi mumkin? Shunday maqol bor-ku, mehmon kelsa hattoki mushugingni ham pish dema deydi. Ana shu qandaydir bir me'yorlarga qarab o'zingizni bo'sh qo'ya olmaysiz, shuning uchun ham ayol kishi charchab qoladi. Ha, ayollar charchaydi, erkaklar charchamaydimi? To'ppa to'g'ri. Sizga yuzlanaydik, erkaklar mehmondan charchamaydimi deydi-yu. Mikrofonni olib bemalol. Siz mehmonga ko'p borasizmi yo mehmonni ko'proq kutasizmi? Unisi ham, bunisi ham 50 kelik. Qaysi yoqimliroq? Borish yoqimliroq. Kelinglar, rost gapiraylik. Rost gapiraylik, ha. Endi biz o'zbek xalqimiz mehmondo'st. Haqiqatan ham o'sha mehmon kelsa eshikdan deydi, rizqi kelar teshikdan deydi. Mehmon kelgan uyga o'zi Alloh baraka beradi deydi. Bular hammasi to'g'ri. Lekin ba'zi xil odamlarni ham ko'rganmiz mehmon kutib oladigan. Yaqinda syomka jarayoni bilan bir joyga syomkaga bordik. Mehmonsiz bo'ldi. Mehmon sifatida emas, syomkaga iltimos qilib xonadonga bordik. Borib ichkariga kirdik,
Ne meyem buldum, ben eşiğini aldım da geldim. Eşiği yapalım da, şimdi oynayılıydı. Hali zinaya koyulgan, oyak kimler, hamas paske çürgendi. Hali zinanı yuvu attı, üyeye gelse. Erkek adam. Ben hayran buldum da, halatı hayran buldum da. Şimdi bir pasten kim kırdı içkeriye. Yen nasıl etiyse, iyi unga tiyemeyin dedi. İdiş nereye sürüp koyuş gereken de halakta kuvvetli olsun. Onu götürmeyen bu halakatı namını etedi, şu tamam ki hemen dedi. Gülemeyem de hadi bas vurmayla bir cötü türüyle dedi. Kondisyonerleri uçurup, pültünü akır bekti koyup da ısık çıdam yattım. Cebun çaleyim hastır. Ben kurganımı yapıyorum ben. Ben televizörden turup yapıyorum ben. Bütün halk eşit oldu şunu. Şuminem, siyomke kılamadık, çıkıp gittik. 11 yarımda da çıkıp gittik. Ben ettim ki, maşını dedim, senaryo kılıp oynaş gereken dedim. Yazıldı senaryo. Oşa rolüm menge çüştü de. Mazaksızdı. Oşa rolüm menge çüştü. Yani kudam kegen boladım. Oyak kemini alalım, manam yudum. İçkere kırıp. Oşa ne kıyam ise kıldım. Mamiyada rasa yazıp da çalıştık. Şuna kıyam zıkını bulasam, şuna kıyam. Ben başka adam oynamam mağazım olsam. Harikli adam buladı. Lekin biz Özbekimiz mehmonga o'rgangan. Mehmon kelsa jonini ham ayamasdan kutadi. Siz o'zingiz mehmon do'stmisiz? A? O'zingizni mehmon do'stman deb hisoblaysizmi? Albatta. Men uyimga mehmon kelsa xursand bo'laman. Men nimadan xursand bo'laman? Uyimga qaldirg'och in qursa xursand bo'laman. Layla ko'rsam xursand bo'laman. Uyimga mehmon kelsa xursand bo'laman. Mehmon yaxshi. Lekin haligi juda ko'payib ketishi ham uncha emas. Me'yorida bo'lishi kerak. Me'yorida bo'lishi kerak. Hamma narsaning me'yori bor. Hozir siz gapiryapsiz-da, Bahrom aka aytayaptilar. Mehmonga borish salgina nima dedingiz? Arzonroq tushadi. Ya'ni biznesmen sifatida endi biznesmen odam baribir hisob-kitobini o'ylaydi-ku. Yo'q, aslida unaqa emas, bu albatta hazil edi, lekin bular mana otaxonlarimiz, bu opalarimiz to'g'ri aytishdi. Mehmon bu Alloh tomonidan bo'ladigan narsa. U barakot o'zi aslida. Siz yaxshi insonlik uchun oldingizga kelyapti. Siz qadringiz bor ekan boryapti. Demek bunu o'ylab ko'rish kerak edi. Kelgan odamni boyiga holat, mana hozir opamiz aytdilarki, audioda ba'zan yoqmaydi dedilar. Lekin shunda ham yuzi xotir qilib, hattoki kasal holida ham shunaqa onalarni ko'ramiz, mana o'zim onaman. Kasal hollarda ham mehmon mana qaytiladi, odam kattalarda eng katta o'g'illar. Amakilar keladi hammasi, ammalar keladi. Ochoqga ba'zan yoqmaydi mesela o'zimga ham, lekin aytolmaymiz. Baraka topib kulib turamiz. Lekin aytish imkoniyati bor hozir. Lekin yo'q. Men bitta ammam borlar, mana otlarni aytmayman, 3 ta ammam bor. Shu amma ba'zan ko'p kelaveradilar. Yaxshilik uchun keladilar, lekin yoqmaydi. Shuning uchun o'sha ammadan bilishlari kerak. Hali borayotganda qali bular tuzuvmi? Hozir men bularga og'irlik qilmaymanmi degan ma'noda. Endi shu kelganli ammani ham nima qilmaylar, biz ham ammamizga-ku endi. Men ammani yaxshi ko'raman dedim, e'tibor qilgan bo'lsangiz. Kesinlikle de onunla. Bir tek onam var. Mesela lekin... ama kereyi bizi her gün barışı mümkün şetke. Bargim keledi onamla konuş kedi. Barışı şart mıydı? Onamın 75 ke kırdılı. Şimdi ama lekeyi hala leke. Şimdi bu boyaga ayalı yapayım. Bana oturuştu. Ben damlalarımızı kibirge kırdı bu narsa. Mehman kutkendeki yapırış kereyemez. Biz hani boyaligimiz deyem. Ota onamın arkasından kaç odamla kelishardi, adamı hürmetler joy deydi, kaç odamla kelishardi. Endi mana bir rovga ko'rgani borish bilan mehmon bo'lib borishni balki farqi bordi. Xohlaganicha borsin. Lekin bu kibrga kiradi bu yog'i. Keyin yana bitta narsani aytaman. Onamni ikkita, ya'ni ikkita ukam bor, ikkita kelinimiz bor. Kichkina kelinimiz bo'lganlarda onamni sinilarini turmush o'rtoqlari kelganda bir paket narsa bilan kelgan. Shu narsani olishganda shunda stolni qolavergan. Haligi pochcha xafa bo'lib ketganlar. Men olib borgan narsani ular olishmadi deganlar. Mana mehmon kutishi masalan o'sha kelin hozir endi yoshga 52 ga bordi. O'sha kelin yoshlik qilgan. Lekin mehmonga borishi, keldi, qo'ydi deyishi men vasha qarshiman. Borsin, kelsin, kutib olinglar. Men bir yilda 7 marta, 8 marta nima qilaman? Stol yozaman. Qaynatam uchun yozaman, qaynanam uchun yozaman. O'tib ketganlar uchun, to'g'risida. Qizimni tug'ilgan kuni o'zimniki. Men tug'ilgan kun yo'q bo'lsa ham, yangi yil bor, hayit bor. Nimaga endi mehmon kutish kerak? Chunki mehmon otangdan ulug', otangdek deb aytishadi. Opajon, bitta qarshiligim bor. Hamma gapingiz to'g'ri. Qarang, bitta tomoni bor. Malol kelish degan narsa bor. Ya'ni u inson kasal bo'lishi mumkin, kutayotgan inson. Lekin o'sha holati kuta olmaydi, kayfiyati yo'q. Shunday holatda siz tanganing ikki tomonini ko'rmayapsiz. Men siz tomondaman, to'g'ri aytasiz. Lekin kibr emas bu, adashdingiz, buni kibr deyilmaydi. Bu malol kelish deyiladi bu.
yonida o'sha kasal odamni oldida nimalari bordir, endi yaqinlari bor. Ba'zan bo'ladi, ba'zan bo'lmaydi. Hozir mening gapim bir eshitdinglar, hozir o'zim gapimdan o'zim qo'rqib ketdim. Men yoshligimda tushunmasdan ko'p odam kelyapti deganman, endi turmush qurgan paytlarimda. Hozir xudoga shukr, men uyimga qancha mehmon kelsa xursand bo'laman, haqiqatan ham bolajonim aytdi, haligi hurmati bor, o'sha borganda maza qilib mehmon bo'lib ketaman deb kelishadi. Hozir xudoga shukr, mehmonlar bor-ku, tanlab borishar ekan. Hammani ham uyga boraverishmas ekan. Mening gapimni to'g'ri tushuninglar, u yoshli paytim aytib oling. Endi sizning gapingizga qaraganda to'g'ri. Mehmon kutishi har xili bor. Mana situatsiya yiliga 7 marta, 8 marta mehmon kutaman deb. U umuman boshqa gap. Masalan, endi o'tirib, 1-2 kun o'tirganda kutilmagan joyda kelib qoladi. Shu paytda mazasi bo'lmay qoladi. Uyni ham mayli xush kelibsin, yaxshi kelsin. Faqat ketganda xafa bo'lmay ketsa, Xudoga shukr deb ketsa u boshqa gap. Yana mehmon qilasiz, kuchingizni boricha qilasiz, bir xillar insasi qotib ketadi. Shuning uchun bunichi gapir bo'lmaydi-da. Lekin mehmon kelsin, ilohim haqiqatan mehmon do'stmiz, lekin bu kibrlikka kirmasa kerak. Ana bolamni aytgan gaplar to'g'ri. To'g'ri, mehmonni kutishni ham, borish borasida ham odobi bor albatta. Hozir to'g'ri aytyaptilar. Avvalambor assalomu alaykum. Ustozlarimiz to'g'ri aytishdi. Har bitta borgan mehmon avvalambor o'zida bo'lish kerak. O'sha yoqqa mehmonga ketyaptimi, o'rnini bilish kerak deb o'ylayman. Yaqinda bizani ham Namangan shahriga mehmonga chaqirishdi. To'y shanba kuni bo'lsa, bizani payshanba kuni chaqirishdi. 2 kun oldin chaqirishdi. Yo'ldamiz, yo'lda chiqdiysa, qattasiz kutib olamiz, o'zimiz nima qilamiz? To'y qachon? Biz endi yo'ldamiz. Qarasam to'yga o'xshamayapti-da. To'y qachon o'zi? Ha, siz kelvering. Ijo Namanganga kirib keldik, to'y qachon deymiz? Biz kirib keldik, qatidasiz eting bor. Borsak, 2 kun oldin mehmondorchiligi chaqirishgan. Bizda to'g'risi xijolat bo'ldi. 2 kun oldin kelib olib, ularda juda mehmondorchilik juda zo'r bo'ladi-da. Biz uyaldik. Kechqurun gostinitsiyaga chiqib ketamiz. O'sha yerda qolishga to'g'risi odamni kelayotgan mehmonni menimcha o'zida bo'lish kerak. U sharoitni tushunish kerak, yoqadimi, yo'qmi, masalan, ketyapti. Ular sharoitni, chunki to'y qilayotgan odam juda qiyin-da, ham mehmonga qarasinmi, o'zini bordi keldisiga qarasinmi. U mezbonda emas, menimcha o'sha borayotgan mehmonga bog'liq bo'ladi. To'g'rimi gap? Shu gaplaringizni hozir qo'llab-quvvatlab bir SMS keldi. Aytishlaricha, ularning uylariga mehmon oldinlari kamroq kelar ekan. Deyarli kelmasdi debdilar. Lekin oxirgi bir yil ichida ishlarim yurishib, pullarim ko'payib, mashina uy olganimdan keyin mehmonning keti uzilmay qoldi. Yarmidan ko'pi menimcha qandaydir manfaat istab kelayotganga o'xshaydi debdilar. To'g'ri, u boshqa narsa. U uje boshqa narsa, u foydalanish. Ko'ziga yaxshi ko'rinib, demak, mana menga amal tayyotdi, obro'si kelyapti. To'g'risini aytayman, men ham san'at olamiga kirib kelganimga ko'p bo'lmadi, 3 yilcha bo'ldi. Qo'pol qilib aytganda, o'lgan qarindoshim ham xabar oladigan bo'lgan. Qo'pol qilib aytganda-da, to'g'risi, ozgina ko'zga ko'rinib qolsangiz, qo'lingizga pul tushib qolsa, u menimcha hammada shunaqa narsa. Xuddi shu gapni ko'zga ko'ringan jurnalistlarimizdan ham so'raylikchi. Siz ko'zga ko'rinishingizdan oldin qanday edi va ko'zga ko'ringaningizdan keyin qanday? Shu haqda gapiring. Xo'p, mehmondorchilik haqida gapiradigan bo'lsak, payg'ambarimizda shunaqa gaplar bor ekan. Oysha onamizga aytganlarida, mehmon kelsa, u bilan birga o'tirib ovqatlaning, taom yeying, u bilan birga o'tirib choy iching degan ekanlar. Hech qachon mehmonni o'zini yolg'iz qoldirmang, u o'zini xijolat sezmasligi kerak degan ekanlar. Va yana bitta shunaqa rivoyatlardan biri borki, mehmon kelganda ha deb oling, yeying deyaverish kerak emas ekan. Faqat bir marta aytish kerak ekan. Bir marta o'sha luqmasi olingandan keyin yeyish yemaslikni mehmonning o'zi hal qilish kerak ekan. Xuddi shunaqa mana mehmonga borganimizda ham mehmondorchilikning o'zini odoblari bor, mezbonning ham o'zini odob axloqlari bor. Lekin biz mehmonga bordik deb, ayniqsa o'sha mana hozirgi suhbatdan keyin viloyatdan kelganlarda nima deydi, eshintayni qarasiz, oyoq kiyim qarab bo'lmaydi. Kiyimlar chochilib yotibdi, xohlasa yotib televizor ko'radi, xohlasa ovqat yeydi, xohlasa ko'cha chiqib ketadi, unaqa bo'lish kerak emas. O'sha uyni egasini hurmatini qilib, u bilan birgalikda choy ichib, agar ishi bo'lsa, men bo'ldi, rahmat, ko'chaga chiqib ishlarimni qilib kelay deb, tezroq ishlarni hal qilib ketishga harakat qilish kerak. Chunki mezbon ham o'sha nini umidlarda o'sha uy quradi yoki uy sotib oladi. Shu joyda ishdan kelganimdan keyin maza qilib dam olsam deydi. Chunki o'sha mehnat kodeksida ham shunaqa narsa bor, insonni qayta energiyasini to'ldirish uchun yuboriladi. Nimaga? Uyga borib dam olish uchun. Dam olish kunlarida hordiq chiqarib, yana o'sha mehnat energiyasini qayta tiklab olish uchun. Mana hozir opam aytdilar, oyijonim, bilan ko'p siyomga chiqqanmiz, Shamsi xabar onamiz. Siyomkadan charchab kelganlarda eshik jiringlab qolsa yoki kimdir kelib qolib, bularni
Mesela solg'un yuzlari bo'lishi mumkin, charchagan holatda bo'lishlari mumkin. Ochiq chehra bilan kuta olmaganlarda xafa bo'lsa, u yaxshi narsa emas. Chunki mezbonni avvalambor holatini bilish kerak. Ayniqsa biz mehmonga bormoqchimiz, mana shu kunlari maylimi deb so'rab kelsa, juda ham yaxshi bo'lardi. Chunki tasodifan kelib qolsa, uyda hech kim yo'q bo'lishi mumkin. Mehmonlarni ham, "Je, nima qilvordinglar?" endi. Saidafa. Shaharda turib endi viloyatdan kelgan mehmonlar kelmasa. Saidafa, juda ko'p mehmonga boradilar shekilli, ya, Saidafa. Ko'p mehmon kutamiz. Kim urushsin uyimizga? Bemalol kutib olamiz mehmonlarni. Mehmonlar bo'lsa sizga jo'natib yuborar ekanmiz. Hozir bitta narsa e'tiborimni tortdi va meni xursand qilgan narsa o'sha mehmonga borgan odamga hadib ol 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 deya vermaslik kerak degan gaplari bo'ldi. Chunki ol deya berganda ba'zida ovqatlanishga odam xijolat bo'lib qoladi, to'g'rimi? Xuddi olma buni yema degandek bo'laveradi. Yana shunaqa narsani o'qib qoldim. Birinchi bo'lib Ibrohim alayhissalom mehmon kutgan ekanlar va o'sha mehmon kelganda o'zlari xizmat qilgan ekanlar. Menga Ibrohim alayhissalom xizmat qildi deb aytganlarida o'sha mehmon bo'lib kelgan odam qanaq qilib deyishganda qo'limga suv qo'ydi, sochiq berdi, ovqatlanish uchun dasturxon tuzatdi degan ekan. O'shaning uchun ham mehmon kelganda xizmat qilish juda ham yaxshi savob ekan. Mehmon kelganda ochiq yuz bilan kutib oling va shirin so'z bilan kutib oling deyilgan ekan. Va mehmon ketayotganda ham eshikni oldigacha borib, uni kuzatib qo'yish kerak ekan. Bu bizni o'sha payg'ambarimiz qilganlari va o'sha bizga nima deydi, bir qilinishi kerak bo'lgan ishlar sifatida qolgan ekan. Ayni mana shu mavzuda, ayni mana shu mavzuni siz ilova qilasiz, bir navbat beraman, chiroyli chiqardi. Albatta, mehmon kutish va borish borasidagi odoblarni to'liqroq ma'lumotlarni imom xatibimizdan olamiz. Diyorbek aka, marhamat. Gapiravering. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli ko'rsatuv ijodkorlari, studiyada o'tirganlar. Bugun ko'rsatilgan shu ko'tarilgan mavzu biz o'zbeklar uchun, musulmon millati uchun nihoyatda dolzarb mavzu ekan. Xo'p, aslida mehmon do'stlik bizi diniy nuqtai nazardan qaramasdan mentalitetdan gapiradigan bo'lsak, qon-qonimizga singib ketgan. Ota-bobolarimiz hattoki o'sha o'zi yashaydigan uy qurishni planni qilganda mehmonxona uchun alohida xonalar qilgan. Ichki hovli, tashqari hovli deb turib, biz ota-bobolarimizda mana shu odat bo'lgan ekan. Mehmonlar uchun alohida xona, uni ichida o'sha hamma sharoitlari bor. Kelgan mehmon ichkariga kirmasdan bemalol bir kun, ikki kun turib, ovqatlanib chiqib ketaveradi. Endi dinimiz islom ta'limotlariga qaraydigan bo'lsak, islom ta'limoti bandalarni, ya'ni o'sha jamiyatni insonlari orasida bo'ladigan muomala va munosabatlarni juda ham chiroyli yechim qilib, juda ham chiroyli ko'rsatib bergan. Hamma sohalar, mavzular qatori mana shu mehmondorchilik borasida ham bir qancha go'zal ko'rsatmalarni bergan. Rasul akram alayhissalomdan rivoyat qilingan bir hadisda u kishi aytadilarki, kimi uyiga bir mehmon kelsa, mehmonini hurmatlab, uni orqasiga bir yostiq tutadigan bo'lsa, suyanib o'tiring deb. Yostiq beradigan bo'lsa, Alloh mana shu mezbonni gunohini kechiradi deganlar. Birinchi foyda, xonadoningizga kelgan mehmonni hurmatidan sizni xudo gunohingizni kechiradi. Ikkinchi go'zal bir hadis bor. Bu mehmonga ham, mezmonga ham taalluqli. Rasululloh aytadilarki, kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, aniq ishongan bo'lsa, mehmonini ikrom qilsin, hurmat qilsin. Iltifot qilmoqchi bo'lsa, yaxshi inson bo'lishni xohlasa yoki bir oliy janoblik qilsa emas, xudoga ishonsa, oxirat kuniga ishonsa, mehmonini hurmat qilsin. Bu mezbonga. Endi davomida aytiladiki, mehmonning mukofoti bir kechayu bir kunduz. Ya'ni mukofot nima desa, o'zingiz bola-chaqangiz bilan, farzandlaringiz bilan, oilangiz bilan yeydigan osh-ovqatingizdan ozgina yaxshirog'ini mehmon uchun tutishlik bir kechayu bir kunduz. Uni hurmatidan ozgina yaxshiroq narsalarni qo'yasiz. Bu bir kechayu bir kunduz. Mehmondorchilik 3 kun dedilar. 3 kun mehmonni sizni uyingizda haqqi bor. Buni shariat, islom shariati belgilab bergan. Siz 3 kun mehmonni kutishga majbursiz. Uyingizga kelgan odam musulmon ekanmi, yo'lovchi ekanmi, qarindosh bo'lsin, begona bo'lsin, sizni kutishingiz bu musulmonlik vazifangiz. Chunki u sizni uyingizga qancha hijolat bilan, qancha
bir istihola bilan keladi. Borar joyi yo'qligi uchun, imkoniyati yo'qligi uchun. Endi Alloh taolo mana shu mehmonni sababidan sizga qancha-qancha yaxshiliklarni berishlik uchun sizga ro'para qilyapti. Sababchi qilyapti. Sababchi qilyapti sizni. Hadisi davomida aytiladiki, mana shu 3 kundan keyingisi mezbon uchun sadaqa, ya'ni ixtiyoriy. 3 kun qilib qo'ydingiz, 3 kundan keyingisi ixtiyoriy. Shu joyda mezbon uchun aytilgan gaplar tugab turib, mehmon uchun ham bitta chiroyli gap aytilgan. Mehmon uchun xonadon ahlini tanglikka sog'unga qadar turishlik halol emas deyilgan. Ko'ryapsizmi? Bu joyda mezbonga ham, mehmonga ham islom chiroyli ta'limotni berdiki, xonadoningga kelgan insonni 3 kun kutish zimmangda vojib. Birinchi kuni chiroyli, o'zingdan ko'ra chiroyliroq kutib olasan, 3 kundan keyingisi ixtiyoriy. Qilsang yaxshilik bor, qilmasang gunohkor bo'lmaysan. Endi mehmonga kelgan inson mana shu odamni tanglikka soladigan, xijolat qiladigan, ishdan qoldirib yuboradigan yoki unga malol keladigan darajada turishi unga ham halol emas. Boshqa hadisda Rasululloh aytadilarki, mehmonni mehmon qilmaydigan kishida yaxshiligi yo'q deydilar. Yaxshiligi yo'q. Shuning uchun ko'p aytiladiki, mehmon kelar eshikdan, rizqi kelar teshikdan. Albatta, u o'zini rizqi bilan keladi sizning xonadoningizga. O'sha paytda siz ochiq yuz bilan charchaysizmi? Bu Toshkent xalqi uchun, Toshkentda yashaydiganlar uchun juda ham bir ko'p duch kelinadigan holatda. Vodiy mehmon do'st deydi, falon viloyat mehmon do'st deydi-yu, lekin ochiq oydin qo'rqmasdan Toshkent xalqini mehmon do'st deb aitsa bo'laveradi. Juda ham ko'p keladi-da. Kelgan mehmonlar yillar davomida ham turadi. Talabalar bormi, ishchilar bormi, hamma Toshkent xalqi mehmonlar bilan muomala qilishga baribir majbur. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganim, imkoniyat darajasida uni kutib olsak, imkoniyat darajasida oldiga osh ovqatimizni bersak, imkoniyat darajasida agar yumush bilan kelgan bo'lsa, yumushini, o'sha hojatini chiqarsak, Alloh bizga ajr beradi, mukofot beradi. Bunga ishonishligimiz kerak. Lekin har xil holat, ko'pchilik domda turadi. Toshkentda misol uchun hamma inson, aksar insonni ishi ertalab chiqib ketib, kechqurun kelish, oilasiga vaqt ajratish qiyin bo'ladi. Endi o'zimizdan viloyatdan kelganmiz, o'tga borsak sal vaqt bemalolroq o'xshab qoladi-da, bekorchiga o'xshab qolamiz. Bu yerda ota-onalar, yaqinlar kelganda ham sizlar yaxshi o'tiringlar, ishga bormasam bo'lmaydi. Majburmizda. Davlat ishida ishlaymiz, kimdir qo'lida ishlaymiz. O'sha holatda mehmonlar ham to'g'ri tushunishlik kerak, imkon qadar ishini, yumushini tezroq bitirib aylanib kelib qopmizda, konsertga kelib qopmizda, bir shahar aylanib ketamizda demasdan tezroq yumushini bitirib qaytishga harakat qilishlik kerak. Ko'zingizdagi gaplar aytib oldingiz oxirida. Menimcha eng bu mehmonlar bilan ko'p muomala qiladigan va mehmonlardan ko'proq azor chekadigan insonlar bular albatta oilada ayollar hisoblansa kerak, chunki baribir ayollar ko'proq mehmon qilishga, dasturxon tuzashga, boshqa barcha xizmatlarga vaqtlarini ketkazishadi va statistika bor ekan, soch sariq ayollar ko'proq mehmonlarni yomon ko'rar ekan. Shu gapga qo'shilasizmi? Mikrofonni olib, marhamat. Shahlo opa. Assalomu alaykum. Avvalambor bu maqolni men eshitmagan edim. Endi shunaqa irim bor-ku, choyni ichida shama chiqsa mehmon kelar ekan deydi. Uni chaynab tashlashar ekan. Bolaligimizdan bo'lgan narsa, bolaligimizdan aytganmiz. Men o'zim katta bo'lgan oilada onam rahmatli 11 ta farzandi biri edi. Bizi uyimizda doimiy mehmon bo'lardi. Doimiy mehmon bo'lganda biz shu muhitda o'sganmizki, biz har doim mehmonga o'rganib qolganmiz. Uyimizga bir kun kimdir kelmasa, biz o'zimizni nima deydi, xuddi bir narsasini yo'qotgan odamlardek his qilganmizda. O'shaning uchun men o'zimni ham turmushga berishganda, katta oilaga turmushga berishgan. Qiz bolani beradigan bo'lsa, katta oilalarga berish kerak turmushga. Bir-biridan bersa to'ydiradi, bir mushtdan bersa o'ldiradi. Xuddi shu muhitda o'sganmiz. Masalan, mehmon kelsa, men o'zimni nima deydi, balki men o'zim uchun baho bera olmayman. Kelgan mehmonlarim o'zlari mana ko'rib turishsa, ko'rishgan bo'lsa, o'zlari xolis baho berishsin. Lekin qizlarim ham o'zim ham mehmon kutishni juda ham yaxshi ko'ramiz. Masalan, ammalarini ham qizlarim o'zlari dam olish kunlariga chaqirib olishadi, kelinglar deb. Ketqizgisi kelmaydi iloji bo'lsa. Nima deydi?
Mehmon endi biznikilar o'zimiznikilar bitta Toshkentdagilar keladi, tez ketishi mumkin. Boya aytganimizdek, lekin viloyatdan kelgan mehmonlarni ko'p o'rtoqlarimda, qarindosh-urug'imda, qo'ni-qo'shnilarda ko'rganman, eshitganman. Kelgan paytida to'g'ri rizqi bilan keladi deydi, lekin ular bizni aylantiringlar, u yoqqa boringlar, mayli Toshkentda nima deydi? Tomosha qiladigan joylari juda ham ko'p, nima deydi? Ko'radingiz, lekin ular ko'rgisi keladi. Biz o'zimiz shu poytaxtda yashab turib, hali o'zimiz borib ko'rmagan joylarimiz bor-da. Shular bahonasida ko'rasiz. Shular bahonasida ko'rasiz. Endi ko'rganda ham bu yerda yoningizda imkoniyatingiz bor-dardi, boringiz bor, yo'g'ingiz bor. Nima deydi? Ularga pulingni chiqarib, o'zingizni cho'ntagingdan san aylantirib kelaman deya olmaydi, misol uchun. Xarajat degan narsa ham bor. Ularni faqat shaharga olib chiqib, aylantirib olib kelganingiz bilan baribir ularga nimadir olib bergisi keladi, olib berishingiz kerak, ovqatlantirishingiz kerak, ko'rsatishingiz kerak. Shuncha savob olar ekansiz, nima qilib ozgina xarajat qilsangiz degan. Endi bu hammani imkoniyat darajasidan kelib chiqadi, oladigan maoshidan ortiradigan. Bu hamma narsa nima deydi, xarajatga borib taqaladi. Bekorga so'z berayotgan paytimiz soch rangiga to'xtalmadik. O'sha kiyimning rangi, sochlarning rangi, taqilgan tilla taqinchoqlarning qanchalik kam ko'pligi o'sha ayollarning mehmondo'st yoki mehmondo'st emasligini bildirar ekan. Keling, qora rangli Aziz opa. Mehmonga borishingiz menimcha hatto gapirsangiz kerak, ko'proq. Xo'p, mikrofonda gapirishni yaxshi ko'rmas ekan-da, mayli tushunamiz. Mehmon ko'p kelgan bo'lsa charchaganlar shekilli. Marhamat, opa. Men o'zim Toshkentlik bo'lganim bilan bular hozir bo'y etganlardek ammalarni gapirmanglar deganlaridek bizada dodam bilan bu o'tib ketganlar qancha yillar bo'lgan. Lekin har yili tug'ilgan kunlari bilan o'tgan kunlariga albatta ammalarim kelishadi. Kelib o'sha kun yotib ketishadi. Mana bular hozir aytdilar. Men o'zim odamlar opalarining kelishiga 1-2 kun oldin bozorga tushib xarajat qilib kerakli pishiradigan pishiriqlarimizni hamma narsa. Biz 3 ta opa singilimiz, 3 ta opa singiliga bitta-bitta bo'lib beradi. Sen ammalaring keladi, mana bunaqa narsa pishirib kelasan. Mana bunaqa qilasan, vaqtli kelasan, ammalaring yotib qoladi. Uyingdagi xo'jayiningni ogohlantirib qo'y, yotib qoladigan bo'lgan deb. Hammamiz biz shu narsaga o'rganganmiz. Men o'zim mana 30 yil bo'lganmizda turmushga chiqqanimga qaynanam ko'p oilali 3 ta opa singillar, xolalarim kelishadi, albatta yotib qolishadi. Yotib qolishadi, uzun bo'lib endi domda turamiz, siz aytgandek, domga uzun qator qilib ko'rpachadek o'rin solib beramiz. Ertalab ketsa chaqchaqlashib chiqadi. Men kelin bo'lib, men xursand bo'laman. Chunki opa singil diydori g'animat, opa singillar bir-birlari bilan gaplashadi, bir-birligilarini g'andi hammaligi ichlaridagi hasratligini, hamma narsani to'kib sochib olishadi. Men shundan xursandman, men o'zim ham kelinim bor. Oyjon, xolamga kelishar ekan-da, bugun nimadir pishirib turamizmi deydi. Xursand bo'laman chunki u ham unga og'ir botmayapti. Buvisini opa singillari kelayotganini kutib olish unga og'ir botmayotganini men o'zim ham juda xursand bo'laman. Chunki men o'zim 3 ta opa singilimiz, uchalamiz ham hammamiz ish bilan badmiz, o'zimizdan ortmaymiz. Onam xafa bo'lalar, ishing qursin, mana kelmaysan deb xafa bo'lalar. Mana bugun xuddi shu narsa bo'ldi. Ertalabdan urushib oldik odamlar bilan. O'zim ham mehmonni kutishni ham yaxshi ko'raman, borishni ham yaxshi ko'raman. Chunki borganingizda sizning hurmatingiz kattaroq bo'ladi. Keldi bo'lib hurmat ammalarimni juda ham yaxshi ko'raman. Bugun ko'rishayotgan bo'lsa, ularni juda ham yaxshi ko'raman. Ularni kutishni ham yaxshi ko'ramiz. Iloyim umrlik uzoq bo'lsin. Endi mehmonjonlarni aylanay deganda, mana bitta dugonam bo'lardi. Anjonlik, siz aytgandek, vodiylik edi. Unikida har doim mehmon arimasdi. Men 3-chi etaj turardim, u 2-chi edi. Uni uyda qarindosh urug'lar sig'maganda bizani uyda yotib qolishardi. O'qishga kelishardi, doktordan o'tgani kelishardi, oilaviy kelishardi. Uni uyiga sig'magandan keyin erkak yoki ayol bizani uyda yotib qolishardi. Shunaqa sharoit, shunaqa qilingan edi. Bir-birimizdan mehr oqibat bor edi. Lekin kelganda haftalab, oylab ham qolgan kunligi bo'lardi. Ovqat qilsak, ko'proq qilsak, bir-birimizga telefonlashadi. Ey, paloncha ovqatim yetmay qoldi. Ovqat ortiqcha qilgan bo'lsa, chiqib oling. Ani qo'shnim to'satdan kelib qoldi hozir qarindoshim. Ularga ovqat yetmay qoldi desa, bir-birimizga ovqat uzatib yuborardik. Chunki vodiyda bu narsa urf odat bularda kelgandan keyin albatta ko'pchilik yilashib kelishadi. Rahmat. Mana mehr, mana oqibat, qo'shnichilik bu yerda va bizda yana ovozli murojaat bor ekan deb aytishyapti. Jonli efirimizni kuzatib o'tirgan muxlislarimizdan ovozli murojaat yetib kelgan. Tinglaymiz va yana fikr mulohazalarda davom etamiz. Assalomu alaykum. Gap chiqdi ijodkorlar. Men Toshkentdan Zebo bo'laman. Asli buxorolikman. 10 yildan buyon Toshkentda oilam bilan yashab kelaman. Biznikiga Buxorodan qarindoshlar tez-tez kelib turishadi. Ba'zida haftalab qolib ketishadi.
ularni aylantirish, konsertga olib borish yoki ishga joylash, xullas hammasini o'z yumushi bor. Ochig'i oxirgi paytlarda meni ham, xo'jayinim ham mehmon kutish charchatdi. Yaxshi ko'ngildagidek kutib olmasam xafa bo'lishadi. Uning ustiga har mehmon kelganda ishdan javob so'rayman. Yana dasturxon qilish kerak. O'ziga yarasha xarajat degandek. Hovlida tursak ham mayliga, domda yashaymiz, ba'zida tiqilib qolamiz. Ko'pincha xo'jayinim bilan balkonda yotamiz. Ochig'i mehmonni yomon ko'rmayman. Shunchaki mehmon degani tez kelib, tez ketsa-da. Qanday ajoyib gaplar. Mehmonni yomon ko'rmayman, faqat uni haligi tez kelib, tez ketishini xohlayman. Ravshan aka, nima deysiz ovozli murojaatga? Sizning ham uyingizga tez-tez mehmonlar kelib turishadimi? Kelgan mehmonlar qancha muddat bo'lishadi? Nega tez ketmayapti? Aytgin degan gaplaringiz ham bo'lganmi? Ko'proq sizni jig'ingizga tegishadimi yoki kenayimiz gapiring. Yo'q, yo'q. Assalomu alaykum avvalambor. Ustozlar, Shamsxon opa, Farid opa, Anushora aka, assalomu alaykum hurmatli o'zbek xalqi. Assalomu alaykum studiyada yig'ilgan barcha aziz insonlar, hammalarni ko'rib, hurmatli boshlovchilar. Uyingizga mehmon kelib qoldi deb o'yladingiz shekilli, hozir. Biz mehmonlarni har doim boshimiz ko'kka yetib kutib olamiz. Rostini aytsam bugun deb o'yladim. Hozir ham shu kiyotganda okam uylaridan kelyapman, biz 5 ta o'g'ilmiz. Bizani otamiz rahmatli juda ham yaxshi ko'rardilar mehmonlarni. Shu kelishsa xursand bo'lib ketardik. Shunaqa bo'lgan ekan, endi yosh qottilar yetib o'rishgan. Yangi yo'lda, Oqqo'rg'onda qarindoshlar bor deyshadi-da, bizni Toshkentda bo'lsa, ularga qanaq qilib qarindosh bo'lib qolganmiz desa, aytishardiki, o'sha urush paytida, 2-jahon urush paytida ko'pchilik qirilib ketgan bola. Mana o'sha aka singil yoki bo'lmasa opa-uka tutinib qarindosh uruvchilik bo'lib ketgan. O'sha qarindosh uruvchilikni biz haligacha davom ettiramiz. Keyin hozir opa aytganlaridek bizlarnikiga ham kelishsa o'zimiz aylantiramiz. O'zbek milliy akademik drama teatrida ishlaganman. Haligacha borib turamiz. Yosh tomosha bellaga boramiz, Muqim teatriga boramiz. Endi ijodkorimiz qo'limizdan kelgancha shu kelgan mehmonlarni ham shu yerga olib bor aylantirishga harakat qilamiz, xursand qilishga, ko'ngilligini olishga. Sababi haligi mehmon atoy xudo deb boya ustozlar aytishdi. Shu harakat qilamiz. Bizani o'zbek xalqi shunaqa mehmon do'st xalq. Haligi men hozir bejizga telefonimni olib qarab o'tirganim yo'q, sizlarning mavzuni eshitib o'tirdim-da. Bir ajoyib shoirimiz bo'lganlar, mana okam Muhammad Yusuf, Muhammad akamni ajoyib inson bo'lganlar bu inson. Shu insonni so'zlari, satrlari esimga tushib ketib qoldi. Hali o'zbek balladasi degan narsa yozganlar. Qiyosi yo'q uning mehri bir daryo. O'xshasi o'ziga o'xshaydi o'zbek. Boshqa millatlarni bilmadim, ammo dunyoda bolam deb yashaydi o'zbek. Mana shunaqa chiroyli satrlar kelgan haligi yig'ilsa to'n yetmay, ko'rp to'shak yetmay, to'nim to'shaydi o'zbek degan joylari ham bor ekan. Men aytmoqchi bo'lganim mehmonlarni yaxshi ko'ramiz. Mehmonlar qachon kelsa, boshimiz ko'kka yetib kutib olamiz. Mehmonlarni farqi yo'q, qaysi viloyatdan kelishadi yo Toshkentdan kelishadi, hammaligini qo'ldan kelgancha xizmatligini qilib ko'ngillarini olishga harakat qilamiz. Men opaga nima deymiz, hali ovozli xabar yo'llagan opamizga xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Sababi hamma niyat qilib keladi, niyat qilib yana ketaveradi. Sog' bo'lsinlar. Xuddi mana shu gaplaringizni bir qo'llab-quvvatlaydigan SMS kelibdi. Farzandlarim uchun yashayman, sevgim esa yuragimda degan uzun nik sohiblaridan, sohibalaridan ekan. Assalomu alaykum, gap chiqdi ko'rsatuvning ijodkorlari. Mening tug'ilgan kunimda tug'ilgan kun bermoqchi emasdim, lekin tug'ilgan kuni uyimda 2 dona non bor edi. Tushdan keyin non yopaman, baribir hech kim kelmaydi deb ertalab turib qarasam, yo'l tomondan 2 kishi kelyapti. Kimdir birovning uyiga mehmonga boryapti deb o'ylagan edim. Qarasam, ular menikiga kelishibdi. 100 ming so'm pul berdilar. Mana sovg'alarni ham ochiqlayaptilar. Onam esa 2 dona, onalari ham kelibdilar. 2 dona pishiriq va kompot olib keldilar. Keyin esa o'sha 100 mingga borib magazindan bozor qildim. Keyin yana dugonalarim, qo'shnilarim keldi. Hammasida 2 non bor edi. Shu bilan tug'ilgan kunim o'tdi. Men esa 2 kun non yopmadim. Qarangki, mehmonlarim shu darajada rizqi bilan keldiki, uyimda pulim yo'q edi. Mehmonlar tufayli pulim bo'ldi va qarzlarimni ham berib yubordim debdi. Qarang. Bunaqasi ham bo'lar ekanda. Kelar eshikdan, rizqi kelar teshikdan. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana ayollarimizga so'z bergan bo'lsak, nuqul boshida men mehmon do'stman deb oxirida
Bari bir qiyinchilik joylarini aytib qo'yishadi. Me'yori bo'lgan yaxshi deb qo'yishadi. Me'yori bo'lgan yaxshi. Qizlarimizdan so'raylik. Bular hali yosh. Hali charchamagandirsiz-a mehmon kutishdan? Yo charchadingizmi siz ham? Avvalambor assalomu alaykum. Mana hozir eshitib turibman, hamma yoshligimda yomon ko'rardim degan fikrlarni aytishyapti-da, haqiqatan ham biz mana yoshmiz. Men ham yoshligimda mehmonlarni yoqtirmasdim. Nimaga? Bolaligimda. Bolaligimda deb aytdik, hali yoshsiz. Bolaligimda nimaga? Chunki bola bo'lganingizni bilasiz, sho'x bolasiz, ko'chada o'ynagimiz kelardi. Lekin mehmonlar kelishganida mana shu oilalarimiz tomonidan, adalarimiz tomonidan ko'chaga chiqma, mehmonlarga qarash, yordam ber degan gaplar uchun biz mehmonlardan qanaqadir ravishda bezib qolganmizda. Bolaligimizda deb gapirsam to'g'ri bo'ladi haqiqatan. Mana endi sekin astalik bilan yoshim ulg'ayib, mehmonlarga ehtiyojimiz oshib boryapti. Bizda mana Yoshlar qanoti degan tashkilotimiz bor. Yoshlar qanoti har bir treningimizda, seminarimizda yoshlarga, asosan xotin-qizlarga, chunki ular bo'lajak kelinlar, bo'lajak onalarimiz, mehmonlarni kutishni o'rgatamiz. Mehmonlar bilan qanaqa muomala qilishni o'rgatamiz. Biz mana filolog o'zim soham o'qituvchilik bo'lgani uchun ham ko'proq talabalar bilan ishlayman. Ba'zida qizlar salom berishmaydi. Qizlar, o'zim hali yoshman, lekin o'zimdan kattalarni, o'zimdan kichiklarga ham hattoki salom beraman. Chunki qizlarimiz kelin bo'lishganda chaqaloq, biz mana o'zbekmiz, chaqalog'imizgacha salom beramiz, to'g'rimi? Kelin bo'lgandan keyin hamma chaqalog'ini sizlar gapiradi, sozlaydi. O'z bilasizmi, kelin so'zi qayerdan kelib chiqqan? Kelin, kelin, ya'ni o'sha mehmon kirib kelganida kelin, kelin deb, demak, ta'zim qilib kutib olganda kelin so'zi kelib chiqqan ekan. Kelin ta'zim qiluvchi, kutib oluvchi. Albatta. Xuddi shu ma'noda. Xudo xohlasa, men ham bir qaysi ma'noda kelin bo'lganimda uyimga mehmon kelsa, yaxshi kutib olaman. Chunki mana o'zimni ham yangalarim, kenaylarim bor. Ulardan mehmon kutish sirlarini sekin-astalik bilan o'rganib boryapman. Lekin mana ayollarda eng zo'r narsa bor, bitta odat bor. Mehmon uchun eng yaxshi, eng chiroyli kosalarni, piyolalarni asrab qo'yishadi-da. Undan u bechora bolalar, uydagi bolachalar u bechora haligi piyolalarga termilib, murib o'tib ketishadi. Qachon? Nafaqat piyolalarga, balki stolga qo'yilgan shirinliklar, qachon mehmon ketadi-ku? Ularni yeyish mumkin emas-ku? Juda ham to'g'ri. Inobatxon, sizga 150 siz ham o'sha konfetlarga qarab o'tirib, qachon mehmon yetarkin degan duolarni qilganmisiz? Assalomu alaykum. Doim shunaqa, haligacha shunaqa, kechagina onamga aytib turgan edim. Haligacha yaqinda mehmonga bordik, onamni boshliqlarini ko'rishga. Qarab o'sha sokni ichkim keladi-yu, shunday onamga qarayman, ichsam maylimmi? Shunday qiladilarmi? Yo'q, endi katta bo'lib qolganman shekilli. Ha, iching? Ichkingiz kelyaptimi? Ha, xo'p, rahmat. Oldinlari esa qarardim. Siz aytganingizdek bo'ldi. Boshqa umuman so'ralmasdi. Va shu borada buvim ham bir ibratli bir narsa aytgandilarki, mana bir ayol ertalab yoki umuman shoshib turibdi, chiqib ketish kerak, juda ham shoshilyapti. Eshik jiringladi. Kim keldi ekan shu vaqtda dedimi? Bo'ldi. Qancha uning uchun yozilishi kerak bo'lgan savoblar bo'lsa, hammasi bekor. O'sha mehmon kirib kelib oldiga qo'y so'yib osh qilib bersa ham, endi o'sha savoblar yog'ilmaydi. Shunday ekan, baribir to'g'ri kutilib kelgan mehmondan ko'ra kutilmaganda kelgan mehmon ge bo'lgan savob ko'proq bo'ladi. Shuning uchun bir savol tug'ildi. Xuddi siz kabi, sizga o'xshab uyingizga bir ayol farzandlari bilan kelsa, qanday yo'l tutasiz? Darrov soklarni quyib, shokoladlarni qo'llariga tutib berasizmi? Yana onamni eslayman. Chunki bolaligimizdan onamlar aytganlaridek, bolalikda sho'x bo'lamiz, yozgimiz kelmaydi. Mehmon doim kelib, yo'q, kerak emas, yo'q, dasturxon solmang deyishadi. Yo'q. Onam bo'ldi, o'sha paytdan o'rgatganlar hozirgacha. Bir kuni keldilar, mehmon o'tiribdi, stolda hech nima yo'q, urishib berdilar. Nimaga stolga hech nima qo'ymadingiz? Yo'q deyishdi-de, kerak emas deyishdi-de, desam, keyin yo'q. Ular kerak emas deyishuradi. Dasturxonni yozasiz, stolga, dasturxonga nima bo'lsa, nima xaladinlikda bo'lsa, muzlatkichda hammasini qo'yasiz. Ular xohlaydimi? Yo'qmi? Chunki ular yo'q deyveradi, lekin ularni izzatini ko'rsatish mana shu orqali bo'ladi. Albatta. Marhamat, sizda qandaydir fikrlar bo'lsa yoki mehmonlardan bezigan bo'lsangiz, gapiravering, oling. Mehmonlardan bezigan opalar, ayollar bugun gapirishmayapti. Shu gapga qo'shilsangiz gapirmang.
bizi gapimizni tasdiqlab berishdi. Men yana bir o'zim oqlamoqchi edim de. Oqlay, oqlay. Qarayla, mehmon deyapmiz. Lekin mehmonani Faridaxon aytdilar, qamar opamlar charchadim deb aytganlar deb o'zlari bilarlar. Mani uyimga mehmon kelsa, masalan, to'y qilsam ham, odamlarning uyiga bir kun, ikki kun oldin kelsa, mani mehmonlarim 75 ta, 60 ta odam keladi 10 kun oldin. Qanaqa marosim bo'lishdan qat'iy nazar, to'g'rimi? Mush 70 odam keladi, ularga kuniga 3 mahal ovqat qilishim kerakmi? Endi idishda olgan yo'q bo'lasiz. Keyin o'sha to'y kelguncha charchaysizmi? Bosh oshpazga aylanasiz o'sha kunlarda. Mayli, xudoga shukr, shular bor ekan, u bitta emas. Menda постоянно meni uyimga kelsa, eng kamida 30 ta odam keladi. Kelganda ham 10 kun, 15 kun, ular aytganda Samarqand albatta, Buxoro albatta, butun hamma joyni aylantirish kerak. Mayli, xudoga shukr, Alloh beryapti g'oyibidan. Shuncha to'g'ri tushuninglar-da, mehmon ham har xil bo'ladi. Biz ham yaxshi ko'ramiz mehmon kutishni. Agar men yomon ko'rganimda xo'jayinimdan urushib ketardim. Qachongacha men mehmon kutamadim. Lekin xuddi shunaqa mehmon kelgandan keyin sekin zimdan balkonga o'tib olib urushadiganlar ham bor ekan. Yo'q, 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 yo'q. Men xo'jayinim mehmon do'st. Men ham boshida bir tushunmas deb keyin o'rganib ketdim. Mayli, mehmon yaxshi. Bo'lganmi o'sha yoshli paytingizda balkonga o'tib olib? Yoshli qurgan paytlarda endi Toshkentlimanku, endi bizga kelardi mehmon. Kelgan mehmon ketardi-da. Endi uzoq qishloqdan kelgandiki to'g'ri ular ham shahar ko'raman deb ular bitta man deb o'ylaydida avvalam orqasidan yana boshqalar keladiyu o'qishga keladi man shuning uchun man xursandman hamma qarindoshim umri uzoq bo'lsin qancha kelsin qamar opam to'g'ri aytyaptilar haqiqatda ham juda chaqqonlar men o'zim guvoh bo'lganman lag'monlarni siz hozir xijolat bo'lib qoldingizmi deymanda yuqorida aytgan gaplaringizga xijolatdan bo'lmayman lekin tanim olish kerak hammamizdan ko'proq shular kutadi mehmonni rostdan hamda bularga rostdan ham avtobus keladi o'sha mehmonjonlarni aylanadi qanaqa bo'lsa shularni shunaqa bo'lgan ko'rganmiz studiyamizga tashrif buyurgan hurmatli mehmonlar oramizda bir inson o'z fikrini ayta olmadilar hozir ko'rsatuvimiz yakunlanib qoladi ovozli murojaatga nima deysiz Alisher aka mahallalarda ham aynan mana shu borasida misol uchun mehmonlar tufayli qandaydir bir noroziliklar urush-janjallar bo'lib qolgan yoki shunchaki kulgili voqealarni ham eslashingiz mumkin Assalomu alaykum. Juda bir yaxshi mavzu. Men bir hammaga qarshi deya bir fikr aytaman. Mehmonga nima keladi o'zi? Mehmonga sizni ko'rgani, siylay rahim qilib keladi. Shuning uchun men mehmonlar tarafida gapiraman hozir. Har bir kelgan mehmonni haqiqatda hammamiz, ayniqsa bizning o'zbek xalqi borini qo'yib kutib oladi. Borini qo'yib kutib oldimi? Mehmonga borganimizdan keyin shu mehmondorchilikni, mehmonni odobi bo'ladi o'zining. Shu odobni saqlasak, haqiqatda o'sha insonga biz borgan uyiga malol keltirib qo'ymasak, bu juda ham yaxshi bo'lardi. Haqiqatda kimgadir malol keltirib qo'ysak, bu juda ham bir nima deydi, norozichilikdan ham burun o'sha insonniki ikkinchi marta kelganimizda o'sha inson boshqacha kutib olishi mumkin, boshqa. Lekin shu ketini o'ylab, haqiqatda mana hozir qoragan aytdilar, 3 kun O'zi avvalan bir kun mehmondorchilikka bordik va uning o'sha qilayotgan har bir anaqasida kutishida, boshqasida uni nazariga qarab tursak o'zi sezib olamiz. Ana endi o'zimiz borganda ham o'sha mehmonga borgan joyimizni hech qachon malol keltirib qo'ymaylik. Borishimizdan sabab siylay rahim. Fikrlaringiz uchun rahmat Alisher aka. Bizga ajratilgan vaqt sekin-sekin o'z yakuniga qarab yaqinlashib bormoqda. So'zimiz oxirida, ko'rsatuvimiz oxirida bitta gapni aytmoqchiman. O'sha mehmondan bezor bo'lib qolgan insonlarning uylaridan mehmonlar aramasin. Mehmonxonangiz tor bo'lsa ham, dilingiz, ko'nglingiz keng bo'lsin. Yana ko'rishguncha salomat bo'ling. Sog' bo'ling.